Yoqasini o'lchamini olib olamiz. Mana yelkasi. Buni shunaqa holatda taxlab, yoqa o'yindisini o'lchab olamiz. Endi yoqamizni oldin o'yinini o'lchash uchun flizelindan foydalanib olamiz. Uzunligini 40 cm oldim, kengligini 16 cm oldim. Qolgan qismini hozir kesib tashlaymiz. Mana shunaqa qilib qo'yib olamiz. Endi mana bu qismini hozir asosiy qismi mana shu o'yindimiz. Yelkasini qo'shib bo'lganiki mana shunaqa qilib tekis qilib taxlab olamizda. Buni mana shu ochiq qismini chizib olamiz. Bu qismi chok uchun ketadi. Bu yoqdan yarim santimetr, bu yoqdan yarim santimetr qoldirdim. Tekis olib turamizda. Mana bu ko'ylagimizni o'zini qismi mana shunaqa bo'lgandan keyin yarim santimetr chokka kirgizib olamiz. Bu qismini mana shunaqa. Bu bo'yin o'yindimiz bo'ldi. Endi buni aylantirib, yoqamizni necha santimetr qiladigan bo'lsak, shuni o'lchab olamiz. 7 santimetrli yoqa qilmoqchiman. Shunda chokki bilan 9 santimetr olamiz. Faqat ikkita burchak qismiga 1 santimetr qo'shib olamiz. Bu taraflarni 9 oladigan bo'lsak, bu tarafini 10 santimetr qilib olamiz. Qolgan qismini 9 santimetr qilib olamiz. 9. Yelka qismlarini 8 santimetr qilib olsak ham bo'ladi, chunki yelka juda ham qo'pol bo'lib ketishi mumkin. Buyog'ini 8,5 yelkagacha 8,5 ni yedirib 8 qilib olamiz. Burchak qismi 10, 9, 8, 8,5 bo'ladi. Buyog'i yana xuddi shunaqa. 8,5 santimetr. 9 santimetr. Va bu burchak qismimiz 10 santimetr bo'lishi kerak. Buni mana shunaqa qilib bu tarafgacha olib kelmasdan yoqamizni mana shunaqa qilib qilamiz. Shunda mana bu qismimizni 2 cm ichkariga kirgizamiz. Oldi, bu tarafimiz oldi. Yoqamiz, bu tarafimiz orqa yoqamiz. Endi shuni kesib olib, matoga dazmol qilib yopishtirib olamiz. Mana yoqalarni bichib oldim. Ikkita qavatiga flizelin yopishtirib oldim. Ikkita qavatiga yopishtirmadim, chunki astar qismiga flizelin yopishtirish shart emas. Endi buni o'ng tarafidan kurjva qo'yib tikamiz. Xuddi shunaqa qilib tikib olamiz. Mana endi tikib olganimizdan keyin bularni astar qismi bilan birlashtirib tikib chiqamiz.
Endi bunu burçak kısımlarını kesip alıp taşlayalımızda uğurup dazmol kovalamız. Çünkü burçakını alıp taşlamasak burçakı çıralı çıkmasligi mümkün. Şimdi dazmol kılışımızdan oldun. Material tarafka, flizilili tarafka mazdı. Material tarafka. Ben bu çoktu. Ut kızamızda material tarafka karatıp 0,1 cm'lik çoku bastırıp çıkamız. Astarı korunup kovmasligi üçün kılınadı bu çok. Ana yoqamizam tayyor bo'ldi. Bu ochiq holatdagisi endi tikishimiz mumkin. Bu tikish holatimiz shunaqa bo'ladi. Mana yoqamizni endi mana shunaqa holatda o'rta markazidan orqani ham o'rta markazini topib olamizda yarimini shunaqasiga aylantirib tikamiz. Bu tarafini ham shunaqasiga aylantirib tikib olamiz. Bunu yoqamiz tikib oldim. Endi qiladigan ishimiz kasolenta kesib olamizda ichki tomoniga tikib chiqishimiz kerak. Çünkü yoqa choklarni berkitadi. Mana shunaqa qilib kasoy holatida kesib olamiz. Endi 2,5 cm'da kesib olamiz. Endi ko'ylagimizga tikishni boshlaymiz. Orqa tarafdan boshlayapman. Ustki qismidan tikamiz. Mana tikib 0,1 santimetrli çok tikib oldim. Endi bunu orqa tarafiga yarım santimetr qayırıp yoqani mana shunaqa holatda ochamizda. Chokimizni mana shunaqa holatda yarimini pastki qismiga kirgizib yuborishimiz kerak. Choklarimiz akkuratni bo'lib yopilib turishi kerak. Shunaqa qilib tikib chiqamiz. Yani çırağıyla kalıp dazmol kılıp alalımız.
Yani yakamız tayyor bo'ldi. Endi yenglarimizni qo'yib olishimiz mumkin. Mana ko'ylagimiz ham tayyor bo'ldi azizlar. Shuning bilan bugungi videoyim ham o'z nihoyasiga yetdi.